Toshkent teleminorasi necha metr? Bilmayman. 375 metr. Topdingiz. Qo'y. To'g'ri. To'g'ri. Afsus. 25 ga 25 necha? 625. Endi siz shunchaki sayr qilib yurgan paytingizda kutilmagan sovg'a egasiga aylanishingiz mumkin. Bunga faqat sizni bilimingiz va qobiliyatingiz kerak bo'ladi. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Let's Go loyihasi va men Dilshod Giyasov. Demak, boshladik. Let's Go. Let's Go loyihasida g'olib подарок. Ну, давайте. Как вас зовут? Александр. Сергей. У меня в руках есть бумажка, и вы должны его симметрично разложить на 8 частей. Не удастся. Почему вы так думаете? Потому что есть такой закон, но как бы бумажка не складывается больше 7 раз. Хойл, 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 бу егетчамыз. Хакикатте, джудем, яхшо окаген экен, а вы где этот закон слышали? В интернете видел много раз и по телевизору. Мана Александр исмли бизни томошабинимиз, иштирокчимиз ҳақиқатда айтдиларки, буни илоҷи йўқ, бу шунақа қонун бор, дедилар. Вы выиграли. Не может быть, деятчиларида, яъни бўлиши мумкин эмас, деятдилар. Биз Let's Go лойиҳасидан қолаверса, менинг юртим каналдан сизга ажойиб бўлган эсталик совғасини топширамиз. Спасибо. Hurmatli xonimlar va janoblar, biz esa davom ettiramiz. Birinchi shartimiz o'z yakuniga yetdi. Ana endi asta-sekinlik bilan ikkinchi shartga o'tamiz. Ikkinchi shartimizda esa barchani bilimini tekshiramiz. Здравствуйте, девушки, вы бы не хотели бы участвовать? Итак, вопрос. Это животное и умеет плавать? И может на двух ногах ходить, но не умеет летать. Пингвин. Пингвин? Да. Вы уверены? Да. Может, это что-то другое? Пингвин. Да, вы. О, спасибо большое. Demak, Nastyaxon g'olib bo'ldilar, pingvin deb javob berdilar va sizga mening YouTube telekanaldan qolaversa Let's Go loyihasidan mana bu ajoyib bo'lgan sovg'ani taqdim etamiz. Katta rahmat, katta rahmat. Demak, qizlarni ketidan ketib, balki yangi ishtirokchiga ham yuzlanib qolarmiz. Ketdik yo'mas. Lupita. Yes. From Africa. Yeah. Welcome. Thank you so much. Okay. Question. This is animal. Okay. Is swimming. Swimming. Okay. Go, you don't go. Okay. But not fly. It's an animal, right? Yeah, anyway, I know of one. I know there is a penguin. Yo, Gabby.
Yeah. Correct. Thank you so very much. Very good. This is Manning Yurtum, my country. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Let's go, bro. Thank you so much. Thank you so much. Yana bir marta rahmat. Hurmatli tomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, haqiqatda amalladik. Hurmatli tomoshabinlar, biz davom etamiz. Kechirasiz, singlim, assalomu alaykum. Qaysi kitob eng ko'p o'g'irlanishi bo'yicha Guinnesslar rekordlari kitobiga kiritilgan? Yo, bilmayman. Hozir esimda yo'q, lekin o'qigandim. Sitora, sizga rahmat. Biz esa davom etamiz. Я даже не знаю. Какая книга могла быть ворованная? Красная книга. Красная? Но она тоже красная. Тоже красная. Я не знаю. Бараке, она как базар из Гервач. Свидание. Нима дедам? Барам чумам, лекин. Давам этамыз. Белмадам. Ойлап көрин яхшы. Вариантла бам? Вариантла йок. Вариантла йок болса, белмадам. Йок. Мен бар узур. Туйз бар. Йо-йо-йо. Кё, йо-йо. Кё жорамыз. Ага. Чындылымдан табриклеймін. Қызлы қалайсыз, яхшымысыз? Гарри Поттер. Гарри Поттер. Олқышларыңыз. Лекин у китап киртилмаган. Мен бар узур, хафа бўлмайсыз деган. Eng ko'p o'g'irlanishi bo'yicha Guinnesslar rekordlari kitobiga kiritilgan kitob. Bu albatta o'zingizga davom etamiz. Sizlar kechirasizlar. Sizlar qalaysizlar? Sizlar oldi o'zini. O'z navbatimizda davom etamiz. Mana tomoshabinlar baxki oting nima sani? Diyor. Diyor. Savollarga javob berasanmi? Ha, javob beraman. 2 kere 2 necha? 4. 4. Voy, 5. 5 chaqal. Maktabda nechiga o'qigansan? 4-5. 4-5, ha? O'zbek tilida nechta kelishik bor? Ha, ruscha aytib o'qiyman. Rus tilida nechta kelishik bor? Сколько падежей на русском языке? Именительный, родительный, дательный, винительный, творительный, предложный. Пригожий? Предложный. Сауга бермаса хафа бўлмайсан? Йо-йо. Лекин сан учун Let's Go loyihasidan mana bunday ajoyib bo'lgan ilgich yoki brilog desa bo'ladi. Mana mening yurtim hamda Let's Go esdalik uchun. Sen chindan tabriklayman. Uzoq umr, sihat salomatlik, maktabda doimo yaxshi o'qiganmi? Ha, rahmat. Davom ettiramiz. Mana ko'rib turganingizdek, ssenariydan tashqari bo'lgan holatlar ham uchrab turmoqda. Biz ishtirokchilarni qidirishda davom etamiz. Bilmadim. Bizda imkoniyatlar bor. Ratsiya orqali sherigingizga chiqib shu savolni berishingiz mumkin. Yo, ratsiyada mumkin emas chiqish. Hurmatli tomoshabinlar, qiziq bo'layotgan bo'lishi mumkin. Qaysi kitob eng ko'p o'g'irlanishi bo'yicha Guinness rekordlar kitobiga kiritilgan? Demak, bu kitob aynan Guinness rekordlar kitobi. Bu kitobni juda ham ko'p o'g'irlaverishganligiga u o'zini o'zi Guinness rekord kitobiga kiritgan. Rahmat sizga kattakon. Hop, hurmatli do'stlar, biz yana davom etishda davom etamiz. Demak, 3-chi shartimizga ham yetib keldik. 3-chi shartimiz esa tez aytish sharti. Ya'ni oq choyniga ko'k qopqoq, ko'k choyniga oq qopqoq. Hurmatli xonimlar va janoblar, tez aytish o'zi aslida juda ham qiyin vazifa. Biz esa shu vazifani uddasidan chiqadigan ishtirokchini qidirishga ketdik. Ishtirok etasizlarmi? Assalomu alaykum. Shartlari juda ham oddiy, tez aytish kerak. O'qib oling, o'rganib oling, yaxshi. Bog'cha boshqami, boshqa bog'cha? Можно я буду держать и говорить? Bog'cha boshqami? Boshqa bog'chami? Bog'cha boshqami? Boshqami? Yana bir narsa imkoni mikrofonni shovurmay. Boshqa bog'chami? Bog'cha boshqami? Boshqa bog'chami? Bog'cha bor bo'lsa bizlarsan. Nurzoda. Ishtirokingiz uchun kattakon rahmat. Yugururib charchab ketdim. Ismingiz nima? Shohida. Yodlab oling mana. Bosh, bog'cha boshqami? Boshqa bog'chami? Bog'cha bog'cham. Bog'cha boshqami? Bog'cha. Bog'cha bog'cha jon bog'cha. Yaproqlari minacha. Tayyorsiz? 1 2 3 boshla. Boshqa bog'chami? Boshqa bog'chami? Boshqa. Adashdim. Ke, oting nima sani? Qilichbek. Qilichbek, o'zi ham qilich bola ekansan. Haqiqatda tez aytishni bilasanmi? Ha, bilaman. Jo'rabek bilan Javlon juda jo'ra jonajon. Tez aytishing kerak. Jo'rabek bilan Javlon juda jo'ra jonajon. Jo'rabek bilan Javlon juda jo'ra jonajon. Jo'rabek bilan Javlon juda jo'ra jonajon.
Jo'rajon, jo'ja, jip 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 jo'jalarim, jip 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 jo'jalarim. Assalomu alaykum. Sizni ayta olasizmi? Qani endi ekranga qara. Jo'rabek bilan Javlon juda jo'ra jonajon. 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 Jo'rabek bilan Janan juda. Chin dilimdan tabriklayman. Sizda yaxshi chiqdi, juda ham yaxshi chiqdi. Hammanglar g'olib bo'ldinglar, lekin sovg'amiz bitta bo'lgani uchun kimga beramiz? Sabinaga. Sabina bo'la. Sabinaga beramiz. Bo'lmasa, tantanali ravishda Sabinaga mening yurtim telekanalida qolaversa, Let's Go loyihasidan ajoyib bo'lgan esdalik sovg'asi. Rahmat. Mening yurtimni sevaman. Sizlarga rahmat kattakon. Biz esa davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tez aytish o'yinini o'ynayapmiz. Mening yurtim kanali Let's Go loyihasi. Assalom. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bog'cha boshqam, boshqa bog'cham, bog'cha boshqam, boshqa bog'cham, bog'cha boshqam, bog'cha boshqam, boshqa bog'cha, boshqami? Bo'ldi. Boshqa. Ishtirokingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ismingiz? Ma'mura. Ma'mura. Dunyodagi eng asl asalli qattadir saqlaydi. Ha, shuni esingizda qoldiring. Asad asl asal saqlaydi. Asad asl asal saqlaydi. Asad asl asal saqlaydi. Asad asl asal saqlaydi. Asl asad saqlaydi. Asr duvordingiz-ku? Adashib. Peshin demadingiz-ku? Asad peshin saqlaydi. Mayli. Rahmat sizga kattakon. Qani ishtirokchilar? Yo'q ishtirokchilar. Lekin bor ishtirokchilar. Biz ularni albatta topamiz. Ey qizlar. Biz qidirishda davom etamiz. Yo'q keling. Okay. Okay. Demak, bizda hurmatli tomoshabinlar, 4-chi shart, 4-chi shartni tushuntirib o'taman. Mana bu qutichada ajoyib bo'lgan so'zlar mavjud, ya'ni pantomima o'yini deb nomlanadi. Bizga ikkita juftlik kerak bo'ladi va shu ikkita juftlikka murojaat qilamiz. Mana rasmga tushyapti. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Mana ko'rib turganingizdek, birgalar yoshlar. Kelinglar. Demak, mana bu qutida so'zlar berkitilgan va u so'zni sizga ko'rsatamiz. Siz esa bizni operatorlarimizga va barcha tomoshabinlarga ko'rsatasiz. Dugoningiz topsalar g'olib bo'ladilar. Topa olmasalar endi sportchilarga mag'lub bo'lish yarashmaydi. Shuning uchun tayyor bo'lsangiz, faqat dugoningiz ko'rmasin. Hajime deydimi? Taekwondoda. Kesoko deydimi? Kesamiz yo'masa. Kesoko. Haqiqatda. Olqishlaringizni eshitdim. Haqiqatdan ham stewardessa edi. Aktyorlik mahoratingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz, lekin ilm saviyasida bular g'olib bo'lganlari uchun fursatdan foydalanib, mening yurtim kanalini Let's Go loyihasidan sizga mana bu esdalik sovg'asi. Bizni aktyorimizga esa Let's Go loyihasidan ajoyib bo'lgan sovg'a. Musobaqalarda sizlarga omad tilaymiz. Shunday qilib biz davom etamiz. Kikish kerak bizga. Assalomu alaykum. Uzoq ketib qolmaysizlar. Demak, tayyorsiz, ha? Siz qaramay turing, bu yoqqa qarab turing endi. Qaramang endi siz. Tayyorsiz, ha? 1 2 3 boshladik. Taom, taom, xo'p. Xo'p. Lekin taom emas, kasb. Oshpaz edi. Xo'p, xo'p, yaqinlashdingiz. Yana nima bo'lishi mumkin? Kafiz yana bilmadim, lekin yana boshqa deydi. Yoki bo'lmasa yo'q deydi, bo'lmayapti deydi. Shu anaqa o'shanaqa restoran yoki o'shanaqa kelgan odamda iste'mol qiladigan shaxsda shu nima deyiladi? Iste'mol qilib, ha, to'g'ri aytasiz, iste'mol qiladigan shaxs. Shu nomi aytishim kerak. Uning nomi degustator. Aktyorlik mahoratingizni 5 baho deb bo'lmaydi-yu, lekin o'ziga yarasha harakat qilganingiz uchun mana bu kichik bo'lsa-da, arzimas bo'lsa-da ajoyib bo'lgan esdalik sovg'amizni olasiz. Let's Go loyihasi hamda mening yurtim loyihasidan Let's Go. Shunday qilib biz davom etamiz. Sizlar bob zo'r o'yin bor, o'ynaysizlarmi? Yo'q demanglar endi. Bilmasmisizlar? Bizga 2 kishi kerak. Biz esa davom etamiz. Topamiz.
topa olmadingiz, xafa bo'lmaysiz degan umiddamiz. Shuncha ko'rsatdilar, buqani ham ko'rsatdilar, burgutni ham ko'rsatdilar, quyonni ham ko'rsatdilar. Hamshiralikni lekin topdingiz, qoyil qolish kerak va biz fursatdan foydalanib Mening yurtim kanali hamda Let's Go loyihasidan esdalik uchun sovg'a har kuni tongda qahva ichganingizda bizni Mening yurtim kanalida doimo tomosha qilib turasiz degan umiddamiz. Sizga rahmat. Asosiysi? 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 E'tiboringiz uchun. Ishtirok. Mana bugun 3.5 menimcha 4 kilometr masofani bosib o'tdik. Qolaversa 10 ta sovg'a o'z egasini topdi. Hurmatli tomoshabinlar, albatta bizdan uzoqlashmang, sababi keyingi ko'rsatuvlarda biz bu ko'rsatkichni yana ham yaxshilashga harakat qilamiz. Shunday qilib Let's Go loyihasi o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan Dilshod G'iyasov edi va siz Mening yurtim kanalidasiz. Bizdan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling. Men esa keyingi ko'rsatuvlarga tayyorgarchilik qilishga ketdim.